Telefon qilamizda, o'g'lim. Uyda hamma narsa bor, aya. O'chir ovozingni. G'irring desang, go'shtingni titaman. Alo, dadasi? Yana nima deysan? Bolangizni boshi aylanyapti. Pul jo'nating. 2 kun oldin jo'natildimi, nima qilishyapsan pulni? Эй, ты! Чё орёшь? Давай работай. Сейчас, сейчас, подожди. O'g'lingizni doktorga ko'rsatuvdim, dorilar yozib berdi. Men kasal emasman, просто qornim och. Voy! Yana yaxshi yashaymiz ekan, o'g'lim. Dadam bechora sizni deb o'lib ketganda Rossiyada ishlab. Biz uchun yashagandan keyin ishlaydi-da. Alo, opa, tezda hamma qarindoshlarni yig'ib, bugun ziyofat mendan. Dada, pulingizni o'zingiz toping. Ha, nima deyapsiz, o'g'lim? Ayam hamma pullaringizni urug' aymog'iga chaplab olyapti. Bilib turibman. Ha, bu ayiz kosamni oqartirmaydi ekanda. Hi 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 ha ha qilib opa singillari bilan meni ado qilar ekanda. Bugun xohlagan ovqatinglar beringlar, meni hisobimdan. Sizlar hozir o'tirib turinglar, men qo'limga keling. Voy, pullarim. Voy, dollarlarim. Aya, dadam telefon qilyapti. Ha, dadasi. Men uyga ketyapman. Jo'natgan pullarimni joyiga qo'yib qo'y. Xo'p, dadasi, xo'p. Uyga qaytib bola bormikin, pulni jo'natib kelmasa ham mayli edi. Aya, telefonni o'chirmadingiz, dadam eshitib turibdi. Dadam Rossiyada ekan, aya. Baba. Где мои деньги, ovqat? Mishig'i ketdimi? Rossiyadan keldi. Tezda uni olgan 500 dollaringizni qaytaring. Dadam uxlayapti, aya. Voy! Alo, opa, tez 500 dollar qarzingizni topib olib kelib bering, bo'lsam uyda qiyomat bo'ladi. Akangga ham 1,5 ming dollar to'yga pul chiqarganman. Onajonisi, mana uylarni shuvoq qilish kerak. Tualetda ahvolini qarang. Desangiz tushib ketadi. Bularda hammasiga nima kerak? Pul kerak. Olib chiqing jo'natgan pullar. Sizga nima bo'ldi? Voy dod, voy boshim, bugun mendan ayrilib qolasizlarmi deyman-da. Oma yaxshi bo'lardi. Sen odamni chalg'itma, pullarim qani? Voy, asaka aylandi sherda ro'parasida Mustafa kelsa o'g'limga kiyimni olib berdim. Zahri mahrimga yeganim yo'q. Menga hech narsa olib bermadi, dada. Алло, Свет. Я тоже тебя люблю. Сейчас перезвоню. Nima, aya? Molga o'xshamish ular. Yirik cho'chqa emasmi? Kiyimlarni beringlar. Pokizangga baraka kiradi. Rahmat, aya. Onajonisi. Уйти, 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 уйти. Paytaqingizni yuvib yursangiz o'lasizmi? Do'zax yaqinlashib qolibdi. O'zingiz yuvsangiz bo'lmaydimi, aya? Ko'p vijillorma, senlarga cho'vamanmi? Nima qilyapsiz, ayasi? Charchab ishlab kelgansiz. Qo'yavering. Men charchab. Aya, baqirmang. Nimaga baqirmayman? Bizam odamlarga o'xshab asaka aylanish, do'st do'st ayollar kiyim do'koni kiyinamiz. Albatta kiyinasiz, opa. Hozir bizda скидка lar boshlandi bugundan. 980 minglik paltolarimiz 490 mingdan, 680 minglik oyoq oqish patidan qilingan zo'r kurtkalarimiz 399 mingdan. Olamiz. Dadasi, yarashdimi? Ayasi. Keyin olaveraylik. Unaqa demang. Скидка narxida ekan, olavering. O'ti, o'ti, o'ti. O'ti, o'ti.